Uy sharoitida o'z qo'llarimiz bilan foydali, zararli qo'shimchalarsiz eng asosiysi ishonchli rulet tayyorlab ko'ramiz. Mol go'shtining shapoq qismini yog'sizroq joyini tanlab olib, videoda ko'rsatilgandagi bo'lakligi bo'lib olamiz. Ruletimiz ichiga biz ta'bga ko'ra zira, tuz va murchdan foydalandik. Ziravorlarni sevib olganimizdan keyin videoda ko'rsatilgandek qilib go'shtni o'rab chiqamiz. Ruletimizni shunaqa go'sht uchun ishlatiladigan ip bilan yaxshilab boylab olamiz. Go'shtimizni suvda qaynatganimizda go'shtlarimiz ochilib ketmasligi uchun ip bilan boylab qo'yamiz. Kastrulka yoki qozonga go'shtlarimizni solib, ustini ko'mgucha suv solib qaynatamiz. Qaynab chiqqandan keyin yaxshilab ko'piklarni olib, tuz solib, butun murchdan qo'shib, ustini yopib qo'yib 4 soat davomida past olovda qaynatamiz. 4 soat davomida yaxshilab pishib olgan go'shtlarimizni 1-2 soat davomida suvni o'zida sovutib olamiz. Go'shtlarimiz sovigandan keyin shunaqa strechlarga qo'yib, iplarni olib tashlab, yaxshilab tortib o'raymiz. Strechlangan go'shtlarimizni 5-6 soat davomida xolodilnikda sovutib olib, keyin kesamiz. Tarkibi noma'lum bo'lgan turli xil kolbasa mahsulotlarini sotib olavergandan ko'ra, har kim o'z qo'llari bilan shunaqa mahsulotni tayyorlab yeyishni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu ruletlar uchun ishlatilgan barcha mahsulotning grammlarini video ostidan topishingiz mumkin. Biz bu sohaga da'vogarlik qilmoqchi emasmiz, qo'ldan kelgancha tayyorlab ko'rishga harakat qildik. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.